Ozodlik Rossiyadagi muhojirlarning koronavirus pandemiyasi paytidagi hayoti to'g'risidagi lavhalarni berib boradi. Ростов-Дон shahrining chetidan o'tuvchi trassa bo'yida o'zbek choyxonalaridan biri joylashdi. Ўзбегим deb nom olgan choyxonani Muhammad Bobur Qodirov ishga tushirgan. U o'zi Andijon viloyatining Baliqchi tumanida 1989-yilda tug'ilgan. Oxirgi 12 yil davomida Rossiyada muhojiratda yurgan andijonlik bu yigit hammol, quruvchi, taksichi va boshqa kasblar bilan shug'ullanib ko'rgan. Nihoyat pandemiya boshlanishidan biroz oldinroq 2020-yilning fevral oyida u o'zbek taomlari oshxonasini ishga tushirishga qaror qiladi. Choyxona mehmoni bo'lgan Ozodlik savollariga javob bergan Muhammad Bobur shu tariqa u Rostovga O'zbekistonning bir qismini ko'chirishga uringanini aytadi. Bularda qilishdan maqsad bayda muhojirlar ko'p, boshqa millatlar kelsa ham shu o'zini qanaqadir vaqtinchalik shu 5 minut deymizmi 10 minut miqdorda bo'lsa ham O'zbekistonlarda bo'lgandek his qilsin deb harakat qilyapmiz. O'zbegimda turli millat vakillari bo'lgan 10 dan ziyod ishchi ishlab kelayotgani ma'lum bo'ldi. Muhammad Bobur ilgari bu joyda boshqa oshxona bo'lib, u kasob bo'lib ketganini ham eslaydi. Bu yerda bizdan oldin bir akamiz ishlatgan edi. Ba'zi bir sabablar sabab u akamiz bu yerda yurgiza olmadi. Suhbatdosh oshxona restoran tizimi COVID pandemiyasi ortidan kiritilgan karantindan keyin Rossiyada eng ko'p zarar ko'rgan sohalardan biriga aylandi deydi. Pandemiya, koronavirus, karantin sababli ozgina ishlolmadik. Pandemiyada bizda ham qiyinchiliklar ozma-oz bo'ldi. Granitsalar yopilib qolib, ancha O'zbekistondan, Qirg'iziston, Tojikistondan bu ishga keluvchi musofirlar ancha kamaygan, albatta ta'sir qildi anchagina. Muhammad Bobur Qodirov kerak bo'lsa o'zi ham mijozlardan buyurtma olib ketaveradi. U nafaqat muhojir yurtdoshlari, balki mahalliylarni ham ish bilan ta'minlaydi. O'zbegimda ofitsiantlik qilayotgan Rostovlik Anastasiya Выборнова choyxonadagi o'z ishi to'g'risida bularni gapirdi. Здесь люди добрые. А потому что я хочу постажироваться и потом, в будущем открыть свою узбекскую кухню, ресторан. Koronavirus cheklovlari olingandan keyin qayta ishga tushgan choyxona Rostovliklar ishonchini ham qozonib bormoqda. Oshxona mijozlaridan biri bularni gapiradi. Очень нравится кухня. Не знаю почему, но мне кухня очень нравится. Хотя я сама русская. Плов, лагман, шурпа, это все очень нравится. Muhammad Qodir ikki farzandning otasi. Uning turmush o'rtog'i ham u bilan birga oshxonani boshqaradi. Biroq andijonlik bu oila Rossiyada ildiz otib ketish istagida emasligini gapirdi. Muhammad Bobur farzandlari O'zbekistonga qaytib o'z o'rnini topishini xohlayman deydi. Bizi hozirgi kunda maqsadimiz, orzuyimiz shu ota-onani hajga jo'natish qoldi xolos aka. Allohga shukr, hamma narsamiz yaxshi. Hamma narsa bor. O'zbekistonga albatta qaytish niyat bor, faqat sal kegiroq. Muhojirlarga tilagim, siz yig'lamang, dunyo yig'lasin. Mayli siz yig'lang, hech kim ko'rmasin. Biz ko'rgan qiyinchiliklarni sizlar ko'rmanglar.